Assalomu alaykum. Qishloq xo'jaligida yerdan sifatli va yuqori hosil olish nafaqat iqlim sharoiti, tuproq tarkibi, vaqtida ekinlarga berilgan parvarish bilan bog'liq. Nafaqat dehqon fermerning yil davomida qilingan samarali mehnati, balki unda olimlarning ham o'ziga yarasha zahmatli fidoiy mehnati bor. Har birta ekin turidan yaxshi hosil olish uchun esa albatta yillar mobaynida ilmiy izlanishlar olib boriladi. Biz ayni paytda Xorazm Mamun Akademiyasining laboratoriya qismidamiz. Bu yerda ham olimlarimiz tomonidan bir qancha ilmiy izlanishlar amalga oshirilmoqda va natijasi amaliyotga tatbiq etilmoqda. Xullas, bugun ana shu ilmiy izlanishlarning natijasi, samarasi haqida so'z yuritar ekanmiz. Avvalambor bu yerdagi yaxshi shart-sharoitlarga ham to'xtalamiz. Prezidentimiz tomonidan ilgari surilgan yaxshi tashabbuslardan biri bu olimlarning ilmiy izlanishlarini qo'llab-quvvatlash va ularga yaratilgan yaxshi shart-sharoitlar bilan bog'liq. Xorazm Mamun Akademiyasida olimlarning ilmiy izlanishlari uchun barcha zarur shart-sharoitlar yaratilgan. Natija esa yomon emas. Qo'limdagi mana bu o'simlik bir qarashdayoq bug'doyga juda o'xshash. Tashqi tuzilishi, ko'rinishi bilan albatta uni farqlashimiz qiyin, lekin bu o'simlikning nomi mutlaqo boshqacha. Tritikale deb nomlanadi va qishloq xo'jaligida aynan olimlar bundan yaxshi va yuqori hosil olish uchun yaxshi imkoniyat borligini ham amalda isbotlashgan. Yaxshisi, bu haqda biz ilk suhbatdoshimiz bilan tanishib, ulardan to'liqroq ma'lumot olishga harakat qilamiz. Tanishamiz. Xorazm Mamun Akademiyasi katta ilmiy xodimi Do'stjanov Jalolbek. Jalolbek, albatta ilmiy izlanishlar aniq faktga, ma'lumotga asoslanadi-da, biz bilib bilmay bu narsa deb qo'yishimiz ham mumkin. Xuddi mana shu o'simlikning bug'doydan qolishmaydigan jihatlari haqida va aynan qishloq xo'jaligida undan yaxshi ozuqa ekini sifatida foydalanishimiz mumkinligi haqidagi ilmiy faktlarni allaqachon isbotladingiz va mana Yangariqda joylashgan dala tajriba maydonida ham allaqachon bu o'simlik tajriba tariqasida ekildi. Ilk natijalar qanday bo'lyapti? Tritikali o'simligi o'zi inson tomonidan yaratilgan birinchi sintetik donli ekin bo'lib, u bug'doy va javdarni duragaylash asosida olingan. Uning afzallik tomonlaridan biri doni tarkibidagi almashmaydigan aminokislotalardan lizin miqdorining yuqoriligi uni bug'doyga nisbatan kuchliligidan dalolat beradi. Bundan tashqari u o'zida yuqori hosilga ega. Bizga Xorazm Mamun Akademiyasi yosh olimlar tomonidan olib borilgan ilmiy ishlarimiz natijasida Yangariq tumanidan tashqari Yangi bozor tumanidagi Dildora Bojmoy fermer xo'jaligini yer maydoniga o'zlarimiz ilmiy ishlarimizni tatbiq qilganmiz. Natijada svat tritikalining svat navidan gektardan 92 sentiner, tixin navidan 88.4 sentinerdan hosil olishga erishildi. Bundan tashqari u dondan bo'lak yana yuqori oziqaviy qiymatga ega bo'lgan yashil massa to'plash xususiyatiga ega. Bu esa gektardan 15 tonnadan 19 tonnagacha yer ustki biomassa to'plashga erishilgan. Tritikali doni tarkibidagi oqsil miqdori laboratoriya tahlillari qilganimizda natijasini ko'radigan bo'lsak, tritikalining Sergey navida 13.35%, Tixin navida 13.85% oqsil borligi aniqlandi. Bundan tashqari boy aytganimizdek almashmaydigan aminokislotalardan lizin miqdoriga to'xtaladigan bo'lsak, Tritikalining to'yimli navida 0.21, Svat, Sardor, Sergey navlarida esa 0.16 mg taqsim gram ekanligi aniqlandi. Bu esa bu ko'rsatkich bilan bug'doyni solishtiradigan bo'lsak, lizin miqdori bug'doyning kuzgi bug'doyning Krasnodar 99 navida 0.6 mg taqsim gram ekanligi aniqlandi. O'zi tritikalini xalq xo'jaligida foydalanishning 3ta yo'nalishi mavjud. Bu birinchisi yashil oziqa, non yopish va yem xashak sifatida foydalanishimiz mumkin. Albatta, aynan mana shu tajriba tariqasida yo'lga qo'yilgan bu ishlar amaliyotga tatbiq etilgach, qishloq xo'jaligida o'ziga yarasha o'sha bug'doy kabi to'yimli oziqa ekini keng dala maydonlarida ekiladi va aynan bu oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlashga ham, qolaversa chorva uchun ham yaxshi oziq-ovqatlardan biri bo'lishini olimlarimiz ta'kidlashmoqda. Bundan tashqari, umuman olganda, agrar xo'jalikni rivojlantirish maqsadida donli ekinlarni, yangi navlarni yaratish va xorijdan olib kelingan navlarni mahalliylashtirish borasida ham olimlarimiz tomonidan yaxshi ishlar yo'lga qo'yildi va natijalar ham shunga yarasha. Biz navbatdagi suhbatdoshimiz bilan shu haqda tanishgan holda gaplashishga harakat qilamiz. Keling, tanishamiz. Xorazm Mamun Akademiyasi yetakchi ilmiy
adımı Nurbek Hamrayev bolaman. Hazır kunda Xorazm Ma'mun Akademiyasida Xorazm viloyati tuproq iqlim sharoitiga mos, ya'ni sho'rlanishga chidamli bo'lgan kuzgi bug'doy navlarini, yangi navlarni yaratish bo'yicha ham bir qator tadqiqotlar olib bormoqdamiz. Xususan 2018-yildan buyon ushbu tajriba dalamizda sho'rga chidamli kuzgi yumshoq bug'doyni yaratish maqsadida 400 dan ortiq namunalarni ekib, ularda chatishtirish ishlarini amalga oshirib, hozirgi kunda F3, F4 turagalarini olishga erishganmiz. Natijalarimiz juda yuqori, ya'ni kuchli sho'rlangan tuproqlar sharoitida ham ushbu liniya duragaylarimiz hozirda o'zini yaxshi namoyon qilmoqda. Bu boradagi izlanishlar esa yana davom etyapti deya ayta olamiz. Umuman olganda Xorazmda albatta o'sha suvsizlik muammosi, taqchilligining oldini olish va suvga chidamli bo'lgan navlarni yetishtirish, umuman olganda tuproq tarkibidagi sho'rlanish darajasiga mos bo'lgan yangi o'simlik navlarini yaratishda ham olimlarimiz tomonidan qator ishlar amalga oshirilmoqda. Bu jarayonlarni xuddi g'o'za parvarishi va g'o'zaning yangi navlarini mahalliylashtirish, umuman olganda undan yaxshi hosil olishga qaratilgan ishlar natijasida ham ko'rishimiz mumkin. Navbatdagi suhbatdoshimiz bilan tanishib shu mavzuda suhbatni davom qildiramiz, tanishamiz. Xorazm Ma'mun Akademiyasining tabiiy fanlar bo'limi katta ilmiy xodimi, qishloq xo'jalik fanlari falsafa doktori Jumayoz Farhodovichman. G'o'za parvarishida umuman olganda g'o'zadan o'sha tez pishar va yaxshi hosil olishga qaratilgan ilmiy izlanishlar davomida qanday yaxshi natijalar qo'lga kiritildi bugungacha? Xorazm Ma'mun Akademiyasi olimlari tomonidan g'o'zaning yangi istiqbolli navlari yaratilgan, bulardan xurmo niyat navlari hisoblanadi. Mana shu yaratilgan ikkita navimizga patent olingan. Bundan tashqari niyat navimiz ishlab chiqarishga ham joriy qilingan. 2019-yilda Urganch tumanidagi Farruh fermer xo'jaligida 120 gektardan oshiq maydonga ekilgan bo'lsa, shu ekilgan maydondan 190 tonna urug'lik paxtaxon mashhasi yetishtirib olinib, 2020-yilda Xorazm viloyatida yangi tashkil etilgan Tuproqqal'a tumaniga 1000 gektardan oshiq maydonga mana shu niyat navini ekkanmiz va natijada mana shu yangi yaratilgan niyat navimiz Xorazm viloyatida Tuproqqal'a tumani shartnoma rejasini birinchilardan bo'lib bajardi. Xorazmda o'sha dehqonchilik qilish alohida bir ilmiy asoslarni talab qiladi. Hatto dehqon ham ancha mashaqqatli mehnatni amalga oshirishga to'g'ri keladi deymiz. Ochiq aytish kerak, ancha muammoli va murakkab iqlim sharoitimiz ham, tuproq tarkibidagi sho'rlanish darajasi ham. Aynan mana shu holatlarga chidamli bo'lgan yangi g'o'za navlarini yaratish va yerdan yuqori hosil olishga bo'lgan jarayonlarda albatta olimlarimizning ham samarali mehnatlari bor. Bu borada dehqon va fermerlar bilan tajriba almashish, ularga yo'l-yo'riq ko'rsatish maqsadida qanday chora-tadbirlar belgilangan va amalga oshirilyapti? Mana shu hozirgi kunda fermer xo'jaliklari bilan klaster korxonasi rahbarlari bilan yangi navlarni o'sha yerlarda sinash bo'yicha bir qancha ilmiy tadqiqot ishlari olib borilmoqda. Rahmat ma'lumotlar uchun. Albatta aytish kerakki, Xorazm 127 hamda Xorazm 150 g'o'za navlarining urug'lik chigitlari unuvchanligi allaqachon olimlarimiz tomonidan aniqlangan va bu amaliyotga tatbiq etilgan. Umuman olganda ishni yanada samarali tashkil etish maqsadida ham bu borada qator ishlar ayni paytda davom etmoqda. Navbatdagi suhbatdoshimiz bilan shu vaqtda tanishgan holda suhbatni amalga oshiramiz. Katta ilmiy xodim, qishloq xo'jalik fanlari bo'yicha falsafa doktori Zokirjon Rajabov bo'laman. Bugungi kunda mana shu davlatimiz tomonidan olimlarga qo'yilgan talablar asosida ishlarni amalga oshirmoqdamiz. Xususan mana seleksiya sohasida yangi izlanishlar olib boryapmiz. Hozirgi kunda yangi tizimlar bo'yicha 51, 86 tizimlari bo'yicha yangi paxta navlarini yaratdik. Bularni mana shu yil patentga topshirish niyatlarimiz bor. Albatta bu Xorazm vohasiga mos bo'lgan, sho'rlangan tuproqqa mos bo'lgan, hosildorligi yuqori bo'lgan navlar hisoblanadi. Alohida e'tibor berishimiz kerakki, mana prezidentimiz tomonidan 2022 yil 28 yanvarda 106 sonli qarorlar qabul qilindi. Shu qaror asosida 50 sentrga paxta yetkazish bevosita Xorazm vohasidagi paxta maydonlarini ham respublikamiz qatori kamaytirgan holda, lekin hosildorlikni yuqoriga oshirish masalalari ko'rilgan. Xuddi shu qarorga asosan biz yangi o'sha liniyalarimizni hozirgi kunda hosildorligi yuqori bo'lgan yangi liniyalar ustida ilmiy izlanishlar olib boryapmiz. Alohida laboratoriyalarda bugungi kunda mana o'sha urug'larni urug'chanligi bo'yicha ham ilmiy izlanishlar olib boryapmiz. Mana shu urug'chanlikni o'rganish maqsadida mana shu 27 gradusli temperaturani hosil qilib, urug'chanlikni o'rganyapmiz. 4 kunda unib chiqadi. Mana 100% unuvchanlikka ega bo'lgan urug'larni biz fermerlarga hozirgi vaqtda tavsiya qilyapmiz. Endi bu borada ham bir qancha ishlarni amalga oshirdik. Hozirgi vaqtda mana Urganch
Tumanı'daki klasterlerle ilmi merkezlerin təşkil kılış boyunca Mənəvəzirlər Məhkəməsinin kararı çıkan şu əsasda yengi növlərimizini mənə şu klasterlere karşıda bir vasıta ilmi merkezlerde sinək görəmiz. Bugünkü gündə mənə Xankada ilmi ikinci ilmi merkez təşkil kılını yaptı. Bəlkə növlər xatarı bizlerim üzerimiz alımlar tamamında yaratılan növlərini oşa hudurlarda sinək görüb şu yerine maslıqını həm də xasızlarlığı yukarı ikəndeki hını ispatlaş boyunca əməli işlerini əməli aşılmaqdamız. Əlbəttə bu cərəyanlar davam etdi. Çünkü alınca qoyulgan maqsadlar başqaça, büyük maqsadlar yolda taşlanayotgan qadamlar ise Xorazmlik olimlarning ham qishloq xo'jaligi sohasini yanada rivojlantirishga qaratilgan ishlarda albatta alohida o'z o'rnini va samarali mehnati natijasini yanada ko'rsatadi. Hozircha biz Xorazm Ma'mun Akademiyasida ayni paytda 40 dan ortiq olimlarning faoliyatini bemalol yoritishimiz mumkin edi, lekin hozircha laboratoriya qismidagi, ya'ni qishloq xo'jaligi yo'nalishi bo'yicha bugun amalga oshirilayotgan yangiliklar haqida hikoya qilishga harakat qildik. Natijalar esa ko'zni quvontiradi albatta. Bu haqda esa kelgusi ko'rsatuvlar orqali yana yaxshi xabarlar bilan yoritishga harakat qilamiz.